Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni muntazam ravishda kuzatib turgan aka-uka, hojini hojatlarimiz, kanalimiz mehmonlari va obunachilar. Xudo xolasa, hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana bu yerda yetuk bo'g'izlardan sizlarni e'tiborlaringizga havola etishga shaylanib turibmiz. Bugungi adresimiz Namangan viloyati Mingbuloq tumani Terak qishlog'idan yana o'sha оптом chi, arzonchi tog'amizni xonadonlariga tashrif buyurdik. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Xo'p, sonlari o'zlariga yarasha, puli yengilidan va eng asosiysi laykka arziydigan darajada narx navo bo'ladi. Besh ketib gapiraveramiz. Xudo xolasa, bu yerda turgan hammasi bo'g'oz. Xo'p, ishonchlik, Xudo xolasa, sinov muddatlardan o'tgan. Xudo xolasa, bugungi sanamiz 2026-yil 17-mart, haftani seshanba kuni turibmiz. Avvalo hamma kuni xayrli bo'lsin. Akalar bo'lmasam laykni bosgan bo'lsalar, biz tog'amizga yuzlanamiz, ma'lumotlarni olamiz. Yetishdi solih salomatlik joyida va 7 kun mobaynida sinov muddati bor va dastlabki xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Keng tog'a, qani, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi, bola chaqalar Rahmat, yaxshimi? tuzukmisiz? Assalomu alaykum, obunachilar, hammalaringiz charchamasdan yuribsizlarmi? Kel, mana bugunga qarang. Nechi boshda? Bari bo'g'oz, bo'g'oz. Oltita bo'g'oz bor. Yega. Zo'rlardan ekan, manalarni qarang, Shvediyadan bu. Bu Shvediyadan. Mana nariga oyda bitta bor, uchta shved bor. Ye gap. Xo'p, videoni boshida aytib qo'yay tog'a. Kecha kommentariyalarda o'qidingiz a? O'qidim. Endi afsuslanamizmi? Menga qarang. Ha. Moldan molni farqi bor-da. Xo'p. Endi arzon molni, hashaki molni arzon qo'yamiz. Hop. Eshitib turing. Sifatli mana mollarni bozorda 20 millionga bermaydi-da. Misol. Biz hozir 20 ni pastda qo'yamizmi? 20 pastda qo'yamiz. Bizda har doim 20 pastda. Mana molni qarang, kuragi yo'q. 1,5 meshar narsa. Aha. Karim Bu tog'am vaziyat- qimmatlab ketdilar. Yo'q, Kommentariyada yo'q, yozishyapti. Endi bir xilg'i molni haning sal qimmatroq kelganda qimmatroq qo'yasizmi? Arzon kelganda arzon qo'yib sotasiz. Bugun laykka arziydimi? Arziydi, menga qarang. 15 millionga ham bo'g'oz bor misol. 13 millionga ham bo'g'oz bor. 20 millionga ham bo'g'oz bor, 25 millionga ham bo'g'oz bor. Gap yo'q, mana. Mana buni qarang, tuyoqlarni Gap qarang. isbot bilan bugun Stakan arzon tuyoq. qo'yamiz tog'a. Stakan tuyog'i bor. Nima bo'lsa ham qimmat olsangiz ham, ziyonga bo'lsa sotsangiz ham Mana arzon qo'yamiz. ko'rsatding, 120 chiqyapti. Bo'l, 120 bo'lsa 120. 117, 118 ga ham beraveraman, menga farqi yo'q. Bitta jag'ini ochaylik. Kuragi yo'q, buzak. Xudo xolasa. Lekin ochib ko'rmaganman. Buzak ekan, ko'rdingizmi? Bo'ldi, Mana mana. ko'rsating, boshqatdan ko'rsating. Mana, Kergani ham yo'q mana. bo'ldi, mana. Kergani ham yo'q, ko'rdingizmi? Bo'ldi, mana. Tishlari ham oppoqqina. Meni tishimdan Yuvoshlig'ini oq ekan. qarang buni, yuvoshlig'ini qarang, mana buni qarang. Buni qarang. Ostini Bo'g'ozni ko'rsating. mana idishi bilan maqtanish kerakda, Mana. akalar, mana. Bunaqa yuvosh mol tagidan o'tib ketsangiz ham indamaydi, buni tagidan mana. Mana. Ha, bo'ldi, o'tmang, Mana sig'maysiz. tagidan o'tib ketsangiz ham to'rt joyda hading. Qaymoqli bo'ladi, shvedlar bilsangiz. Aha. Bu hading. Mana uchta, to'rtta bir yerdan keldi. Bitta qo'raniki. Bitta qo'raniki. Hammasi qo'rada yurgan. Yuvoshlig'ini ko'rsatdim. Endi yurishini oldilarini ko'rsatdim molni. Qarang, turishini. Mana qarang. akalar, mana novvos Kallasini o'xshasa, ko'rsating. mana bittada laykni tirs bosib qo'yinglar. Mana. Narx sindiramiz bugun. Ana shu qimmatdagi aka ukalarimizga narx bugun sindiramiz. Turishini qarang. Cho'g'ilab cho'g'ilab yuradi. Shunaqa Ey gap yo'q, mana. tuyoqlari ham stakan tuyoqdan. Mana. Gap yo'q. Xudo xolasa, zo'r. Qani, yurchi jonivor, joyingga tur. Hozir ben salqinga olib kiramiz. Akalar, xudo xolasa, olamiz, videoni tez yakunlaymiz olamiz. Sразу. 6 oylik hading. Uzisi bor. Doktori bilan kutib olsin. 6 oylik? Ha. Qo'lga Necha keladimi? oylikqa beraman? Hozir qo'lga keladimi? Qo'lga keladi. Bo'ldi, mana Pastroqda kelsa keladi, ha narxi. deb turing. Doktori bilan kutib olsin-da, doktori bilan. Hop. Doktoriga tekshirtirib olsin. Agar mol qisir chiqsa, ha, qaytarib beraversa. 100%. Molni men tekshirtirganman, uzisigacha bor. Ha, siz har doim javob berib kelgansiz tog'a, o'shaning Javob uchun mana beraman. klientlaringiz bor. Misol, bari og'anlar, og'am odamlar ha deng. Xursand bo'lib telefon qilyapti, man molim novvos tug'di, xunojin tug'di, rahmat deb. Albatta, rahmat. 5 yo'q, oylikqa menga beraman, telefon ha deng. aytishyapti. Doktori bilan kutib olsin. Narxi 19 million 500 ming so'm. 18 million berishadi, ketaveradi. Narx. Yo, unaqa Yo'q. so'ravermang, Kamoliddin. Men sizni yuzingizdan o'tolmasdan har doim bo'pti deymanda berib beraveraman. Tog'a, men Yong'oq shiqillab kommentariyaga. qolyapti, yong'oq shiqillab qolyapti. Kommentariyaga ham qaraymizmi tog'a? Kommentariyaga qaraymiz, 19 million 500 ming so'm. Aytdim kecha ham sizga, laykingiz kamayib ketyapti tog'a. Qo'llab 19 million 500 ming so'm, ha deng, o'tib beraman. Bunday qilamiz, bo'pti. Ha, gapiring. 1,5 million bo'pti, mayli. Siz ham to'g'ri tushunaman. Ya, 1,5 million juda hali ko'p Men ketadi. ne gapimni eshitding? 1 million so'rayman. Xursandmisiz? Yo'q, xursand emasman. Tog'a, mana. Molni ko'rsating, molni 22 million, 23 million deydi-yu buni bozorda. To'g'rimi? Bo'pti. Bozorda qo'yavering, ha deng. Ha. Menga narxini gaplashaveraylik. Bo'pti, narxi. Kuragi yo'q, 1 buzak. million so'rayman, tog'a. Xo'p deng. Yo'q, unadi men uka. Yo'q. Unadi men. Meni Bo'ladigan- dalimga tiqib qo'yasiz, bo'ladigan тупик ka narsani- tiqib qo'yasiz undaqada. Mayli, mana shundan foyda qilmasangiz qilmang. Yang unadi, man bo'pti, bitta gapiraman. 19 millionga jichyapchi xayrini o'tib beraman. 500 ming tushyapsizmi? Ha, 500 ming tushyapti. Ha, 500 ming bo'lsa, o'zlar o'tib berasiz deyman. 19 millionga jichyapchi xayrini o'tib Bunday beraman. qilamiz. 1 million emas, bo'ldi. 800 ming o'tib berasiz, bo'ldi. 800 ming Yo'q. emas. Xursandmisiz? Kayfiyat yaxshimi? Kayfiyat yaxshi, xursandman, bo'ldi. Bo'ldi. Qolganini obunachilar Ziyon bo'lsa ham mana shunga o'tib berasiz. O'tib beraman. Hammasiga ham o'tib beraveraman. O'tmaydigan molni o'zi yo'q. Ha. Ana buni qarang, bu bo'lak dunyo. Bolasi qo'lga keladi buni. Mana yuvosh. 18 million 700 ming bo'ldimi shunda? Ha, 18 million 800 ming. 700 ming, 800 ming. 800 dedik. Keyin 800 endi. Yana tortishmaylik, 700 dedik. Bo'ldi, 700. Mana buni qarang, bu ham bo'lak dunyo. Ostini ko'rsating. Oppoq yelindan ko'rsating. Gap yo'q. Ha. Bu ham o'ta yuvosh, yuvoshligini qarang buni. Yelin hisoblayapti, bolasi qo'lga keladi buni. Mana buni qarang, mana o'tirishini qarang. Bolasi Faqat qo'lga qo'yib keladi. qo'ysangiz, hurmatli kuzatuvchilar, o'zi ham haligi sog' bo'laveradi. 1.17, 1.18, 1.20 chiqyapti bu ham. Aha. 1.17, 1.18 ga olaveradi. Yuvoshligini ko'rsatdimi? Ha, yo'q, zo'r. Tepyapti, boshqa demaydi. Tabi mollar sinovdan o'tgan mollar. Ko'rsatdim, orqalarini ko'rsatdim. Hakkaga. Bugun molni soni ko'p ekan, hurmatli kuzatuvchilar, ozgina video Eston deganidan. cho'ziladi. Aybga bermaysizlar, 100% ma'lumotini berib ketadi. Eston deganidan tabi. O'ta baland moldan, tuyoqlarini Mana buni ko'rsatdim. mana to'g'risi kelajak bilan o'ynash bo'lmaydi. Bu buzak bo'lsa hali o'sadi. Tuyaga ham yo'q buni. Ya jag'i to'la tishmi? Kallasini ko'rsating. Kallasi ham sifatli-da. Buzakmi? Buzak, buzak, buzak. Hammasi buzak. Mana bitta tur ko'ra qoladi. Qorindan necha o'lik qilib beramiz? Buni suti ham bor. Yo, narigi ha, adashib ketdim. Ha, o issiq o'tdi, tog'a. Issiq o'tdi. Bu qonnidan 7 oylikqa beraman, bolasi qo'lga keladi. Bunga o'zi shart emas bu molga. Shunday qilsa keladi mana bola. Bo'ldi. Shunday qilsa Narxmi? keladi. Narx bolasi. Nech pul? Narxi bu ham 18,5. Shu ham endi narxini. 18,5. 18,5 ha. 18,5. Estonmi? Tuzatib so'rang uni abay bu. Tuzatib so'rang. Bo'pti, 500 ming o'tib bering bundan, mayli. Ya Sizni ham qiynab. 500 ming demang. Ya 500 ming o'tib berasiz, tog'a. Bo'pti, keyin cho'zmaylik. 18 millionga ketdi, bo'pti. Savdosini ham qilib berasiz. Savdosini qilib beraman. Barakasini bersin, Bolasi akalar. qo'lga keladi. 7 oylik ekan, ko'p so'ramadim, mayli. Xudo xohlasa Mana, 2 oydan mayli, keyin yo'q, jenga turchi. 2 oydan keyin Ham mana suti mana bor shu deganidan Eston bor, sigirli mana qarang. bo'ladi. Mana. Chop tomon o'ng demaydi. Chop o'ng demaydi bu. Voy, telefonga ajrab ketdi. Bo'ldi, bor Chop o'ng ekan. demaydi. Mana. Shunday sovuryapsiz mana. Hozir chiqmayapti, idirib berish kerak. Bormi o'zi ichida? Bor, idirib berish kerak. Suv bilan idiriladi-yu. Ya mana bunday qilsa, mana tushadi mana. Idirib berish kerak. Idirib berish kerak-da buni. Mana chop o'ng demaydi bu. Bola yo'q bunga idirgani. Suv, issiq suv bilan idiriladi-da buni. Bo'ldi mana. Sutiga javob bersangiz bo'ldi. Necha litr bor? Hozir idirib beraman, mana chiqdi. Bo'ldi. Qilib idiradida buni bunday qilib, anadan. Chiqmayapti, qochib ketavermasdan mana bunday qilib idiradi mana. Hammasidan chiqadi. Mana chiqar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Bo'ldi. Chiqar Menga ham ekan. chachrab ketadi. Bo'ldi. Mana to'lalasidan ham chiqadi, ko'rsatib qo'yish Bo'ldi mana kerak. 5 ketdi. Yuvoshlik ham hamma yo'q mana. Bo'yi bo'yi ham shunaqa 1.20. 17 ga bering. Chiqadi 1.20, o'lchab beraman, hozir yetalab ko'rsatib qo'yayman. Yeniga mana. Sifatini. E'tibor beramiz, akalar. Ko'rsating, eti boshi ham yaxshi moldi. Eti boshi ham yaxshi. Umuman, hop, aytmaydigan joyi yo'q ekan. Mana sut chiqmayapti deb yerga uraman desam, suti ham chiqib ketdi. Ha, chiqadi, просто ikkalamiz sovuq bilmadim. Ha, buniki tayyor turadi mana, bonus qilib beradi. 5 oylik urg'och, 4 oylikqa beraman. O'zingiz bormi buni? O'zisi videosi bor, tekshirtirib olaveradi. Bo'ldi mana. Javob bersangiz bo'ldi mana, qo'yamiz. 1.17, 1.18 ga olaverar ekan. Aytdim sizgami? Men 17 dedimmi? 17 chiqdimi? Bunga qarang. 18 million kami bor. 17 million kami bor. Nimaki 4 oylik ekan, bitta tuqqan ekan. Yo'q, unda to'g'ri kelmay qoladi. Yo'q. Bo'pti, menga qarang. O'tib beraman. Sizga o'taman, obunachilarga ham o'taman. Hop, sheydi o'zi aniqlik kiritib ketaylik-da. Yaxshi-yu o'zi 18 million. 17 berishadi, chichapti hayron Bo'pti, menga qarang, 17,5 hayrini qilib beraman. Yo'q, Karim tog'a. To'rt kurak ekan. To'rt kurag'on bilan yosh narsa, shved narsa. Bu yerda hashaki mol yo'q hozir. Bo'ldi, mana hashak yo'q bo'ldi. Mana shunday holatda ekan mana. Hammasi bittasi bir joydan kelgan. Keng bo'pti. 17 million 200 ming so'm qolgan obunachilarga o'taman. Mayli, sizni ham Barakasini qiynamay. Mayli. Mana buni Tamom, ko'rsataman. siz ham tirikchilikda deb chiqqansiz. Mana bu ham bolasi qo'lga keladi. Mana yuvoshligi. Mana. Hamma mollar yuvosh bugun mana. Ko'rsating. Suti yo'qmi buni? Ya bu birinchi tug'ishig'a. Bu 1.17, 1.18 gol uradi buni ham. Qorindan necha oylik? 7 oylik. 7 oylik. Naq ekan bo'lmasa. Mana shunday holatda ekan. Buzak ekan. Bo'ldi mana, o'zingiz olamiz. Buzak ekan. Yuvoshmi? Sizlar ko'rsatdimi hozir? Yana ko'rsatib beraverman. Gap. Mana shunday holatda ekan akalar. Yurish turishi, yeb ichishi, hamma yo'g'i joyida. Puli ham joyida, xudo xohlasa. Puli 17,5. 10ga bergan. 17,5 puli. 17,5. Ha, 17,5. O'zi yaxshi aytdim shekilli buni. Ha, zo'r aytding. Kuragi yo'q, buzak. Yaxshi aytdim shekilli o'zi. Ha, yo'q. Ey. Davlat puli bizniki emas. 500 Bizga emas, meniki siz emas. ketaveradi. Xursandmisiz? Keyin 17,5 bo'laversa, keyin Keyin 17,5 bo'laversa, Shu bugun arzon qo'yaylik, Karim tog'a. Mayli, foyda qilmasangiz ham yengil qo'yaylik. Keyin bo'pti menga Oldingi obunachilar 17 qaytaraylik. million 300 ming so'm. 17 million 300 ming so'm. 200 ming so'm bo'pti. Bo'pti, Xursandmisiz? 17 million 200 ming so'm. Mingta gapirganimizdan ha, haligisi yaxshi, o'tib berish kerak. O'tib beriladi. Yana bitta kichkinarog'imiz bor. Oq tumshuq Shvetsiyadan bu. Bolasi qo'lga keladi bu. Oq qilat, oq tumshuq mana. Bolasi qo'lga keladi. Yashiryapti bu ham YouTube'ga chiqaman deb. Hozir atirgulni ham yeb Oq qo'yadi. tumshuqligini qarang buni. Keyin xolos ekanlar. Uzunligini qarang. Bu yerga yo'q, buzak. Kallalarini ko'rsating. Mana oq tumshuq degan yeri. Qara bitta menga qarab berchi, qani. Qarab berchi. Mana shu tumshuqlarni ham ko'rsatib qo'yinglar mana. Mana shunday holatda ekan. Sifat bo'yicha a'lo darajada. A'lo darajada. Oq quloq, oq tumshuq. Yuvoshligi yaxshi. Mana. Mana. Orqaga ketyapti-da bu sheriklarni oldiga. Qani. Bo'pti, eshaga bering keyin shu nima Ha, qilamiz. mana ko'rsatib beraman. Mana. Men borsam qo'l qo'yapti meni. Ne? Bo'ldi mana, dumini ushladimmi bo'ldi, yuvosh hisob. Tepsa ozgina tepish kerak. 6 oylik, 5 oylikqa beraman. Ha, qo'lga kelsa 6 oylik ham beravering. Pullar ata, Pullari bu ham 17,5. Tog'a. Bu ham 17,5. Shvetsiyadan deganiga mana. Shvetsiyadan deganiga. 17,5. Sifatni qarang, o'ynoqlab turibdi mol keyin. Bitta gapiraman, o'zi osamiz. Ha, gapiring. Uni jup ketaversin ana shu narxda. 17 Xursandmisiz? millionga ketaveradi. Xursandchilik bilan barakasini bersin. 200 ming nima qilamiz? To'ppa to'g'ri 17 millionga kallalarni ko'rsating molni. Tozasidan, o yelinlarni ko'rsating. Kuragi yo'q, buzak. Bo'ldi mana. Optimalisi 17 dan. Optimalda ketaveradi 17 dan. Mol qimmatroq qolasiz. Mol Bo'ldi. kelasiz. Mana akalar. Naqd bo'g'oz. 1.17, 1.18 chiqyapti, mana ko'rsating. Ha, bo'ldi, siz o'zingiz olaveramiz, tog'a. 1.15 ga ham olib farqi yo'q. Molni ko'rdingiz, mol o'zini o'zi sotadi-da bu oq tumshuq. Gap yo'q. Yana bitta qoldimi? Bitta qoldi. Mana arzoni bor. Bu mol ha deng. Hashaki mol. Hop. Bular bo'lak narsa, bo'lak dunyo, bu bo'lak dunyo. Buni puli yengil. Bo'yni bitta o'lchab qo'yaychi. Hop, bitta jag'ini ochib beraylik. 1.17, 1.18 ekan bu ham. Bo'ldi, 17 ga beramiz. Yasha bu. Yash, yash. Hozir bozorlarda ham реально yash yash deb turib, hali tushunmaydigan odamlar. Ko'rsatmayapti. Birov ko'rsatmas ekan. Ha, buzov bo'lsa buzov-da mana. Buzov. O'ynoqlab turgan yer. To'g'ri, haligi bozorlarda ham yash ikki kurak, ya kuragi chiqmagan deyapti. Shuni uyga olib borsam, o Menga qara. tomoqqacha tish bo'lyapti-da. Narxi 15,5 million so'm. 15 million berishadi. Bo'ldi, endi dealni yopamiz. Chepcha qo'shib qo'ymaydimi? Yo'q. Наоборот tushib berasiz. Menga qarang, hech bo'lmasa 200 bo'lsin. Yo'q, tushib berasiz наоборот. Keyin hech bo'lmasa 15 million 200 bo'lsin. Tushib berasiz dedim. Xursandmisiz? Xudoyim barakasini bersin. Barakasini bersin. Akalar, mana. Mana shu yerda turgan hammasi, mana qaysi bittasi tushgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar, ulgurib qolinglar. Mana bu dunyoda qarang. Ha, eng asosiysi, akalar, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana bunday arzonlar chiqib qoladigan bo'lsa, xudo xohlasa, bitta qo'ng'iroq qilasizlar, uyingizga yetib boraveradi. Dastlabki xizmatlar tova tekinmi? Vodiy bo'ylab бесплатный. Arg'amchi nuqtani gapirmay ham qo'yavering. Bo'ldi mana. Umuman indamadik. Molni yaxshilab ko'rib olishsin videoda. Hop, Bo'yini aytyapman, ha? Aha. Uylariga yetib borgandan keyin kichkina mol ekan deyishmasin. Hop. Molni videoda yaxshilab ko'rib turib, iloji bo'lsa kelib ko'rsin. Kelib ko'rsa ham Uyga ham mayli. Lakasa tashlab beraveradi. Alakasa tashlab beraveraman. Mol kichkina mol ekan, bo'yini aytyapman misol hammasini. 120 chiqyapti, 117 ga deyapman, bu ham 120 chiqyapti, 117. 2 santi shunda ham o'zim ham kesib Kamaytyapman, olyapman. Onani ham shunaqa aytyapman, hammasini kamaytyapman. Ularga borgandan kichkina ekan, uzoq yo'lga bo'ldigan bo'lsa, mol yetib borgancha bunday bo'lib qoladi misol. Qorin pasayadi. Ha? Vodiyda misol o Andijonda chekkasi bo'ldigan bo'lsa. Albatta. Mashinada borib bari oshqozon ishlab hazm qilib beradi, boshqa Hazm qorin qiladi, bunday bo'lib pasayadi. qoladi, mol ko'rinmay qoladi. Bo'ldi. Qayta qonini to'g'rilab jo'natamiz. Aha. Akalar, bo'lmasam, hop, videoni yakunlaymiz. Video davomida xato yoki kamchilik bo'lsa, hammanglar uzr so'raymiz. Hop, telefon nomerni teraveramiz, sababi hop, bozordan hech bo'lmasa bir 500 ming, yo'q, 500 ming emas, 1 milliondan arzon bo'ldi, xudo xohlasa. Hop, olinglar, ulgurib qolinglar. Oxirida o'sha aytganimizdek obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xohlasa, mana shunday yangiliklardan xabardor bo'lib turaverasizlar. Hammani umri garasiga, chorvasiga Alloh barakasini bersin. Tog'a, bo'ldi, ichkari kirib ko'ramiz.